Yaxshi, kim bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik, salomatlik. Charchamoqsizmi? Allohga shukr. Kayfiyatlar yaxshimi? Allohga shukr. Baraka toping. Bojon, Hala. biza vaqt fondi xayriya jamoatidan Aha. katta homiylarimiz tarafidan ehsonimiz bor edi. Qayerda olib kelasizlar ehsonni mana? Urgutda olib kelamiz ehsonni. Homiylarimiz, saxovatli insonlarimiz ehson qiluvdi. Shunga holingizdan xabar olgani kelamiz bojon. Allah yo'qlabsizlar. Baraka topsin. Allohdan Ana shunga o'zi aynab kelamiz bojon. Allah rozi bo'lsin. Nima turib oldingiz? Joyingiz qani? Ichkarida ekanlar, Ichkarida joy, Ichkari joyga turib oling. ichkarida joy. Shoshma bojon. Shoshma dedim bojon. Shoshma bojon. kirib chiqavergan Kesin ichkari. Assalomu alaykum. Alaykum. Yuring bojon. Kim tanishib? Bilamizmi? Yuring. Ha, kelin ichkariga. Keling. Eshik ko'rib oling. Keling bojon. Mana chap qo'llakmadi joy. Chap qo'lim. Böyle o'tiring bojon. Asta. Ha, o'zingiz yaxshimi? Allohga shukr. Charchamoqsizmi? Allohga shukr. Kayfiyatlar yaxshi. Kimlar kelgan? To'g'ri qilar bo'lmasa. Qani bitoming qanqin? Kelsanmi? Men keldim, bular nima? Homiylar bular. Necha kishi kelgan homiylar? Ikki kishi kelgan, keyin bitta Durdona kelgan. Men bilan sherik bo'lib. Ha, omon qiling, ey. Omon qiling bojon. Sizdan endi. Yo, sizdan. Uzoq yo'llar. Sizni duongiz olgani keldik. Siz duo qiling, o'sha homiylarimizni, saxovatpesha insonlarimiz duo qiling. O'sha saxovatpesha insonlarga o'xshagan saxovatlar ko'paysin. Biz ana shunday saxovat ishlar qilishimizga charchamaylik bojon. Insonlar ko'paysin. Siz bozor bosib yo'llarni bosib Yo, bojon. omon qiling demoqchi. Yo, sizniki qabul bo'ladi. Biz sizni duongizni olish uchun kelamiz. Ilohim tinchlik, amonlik, tanishlik, xotirjam bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Amin. O'zbekistonimiz, osmonimiz tinch bo'lsin, prezidentimiz kuch-quvvat bersin, ilohiy ishlar rivojini bersin. O'zbekistonimiz tinchligi olib borsin. Mana saxovat insonlarimizga ilohiy kuch-quvvat, sabrli, toqat bersin. Topganlari yaxshi kunlar to'rab bersin. Mana saxovat kunlarini ilohiy qoldirmanglar. Ilohiy kambag'allarni mana shu kasallarning dardlariga mana shifo berish uchun ilohim rasmlar keltirib bersinlar. Sizlar keltirib bergan birlaringlarga sizlarga 10 ming, 100 ming qilib qaytarsin Alloh yaratgan ekan. Ular ishlar rivojini bersin. Tanajonlaring sog' bo'lsin, bola chaqalar bilan sog' bo'linglar, sog' salomat yuringlar. Iloh topganlarini yaxshi kunlar to'ylay qilsin. Tinchlikda, amonlikda bersin. Iloh yaratgan ekan o'zini mana shu kunlarni qoldirmas. Shunga shukr bergan dardiga Allohga beadad behisob shukr. Sizlarni ham bola chaqalarni, o'g'il qizlarini huzur halovatini ko'rib to'ylar qilinglar. Nima orzularingiz bo'lsa Alloh bersin yaratgan. Ilohiy ishlarimiz rivojini bersin. Yo'li bola ofatlarni vasvasasi ikki dunyo xor qilmasin. Alloh yaratgan egamga shukronlar qilamiz. Ilohiy ishlarni rivojini bersin. Sizlarga rahmat, baraka topsin prezidentimizga. Allohu akbar. Siz saxovat inson Urgutdan keldim dedilar. Ha. Urgutdan kelganlar bular. Urgutdan saxovat